Men dunyodagi eng mudhish, eng kechirib bo'lmas gunohni qildim. O'z qonimdan bo'lgan yagona farzandimning, guldek qizimning baxtini o'z qo'llarim bilan yondirdim. O'sha yomg'irli tunda u mening yotog'imga kirib kelganida, men uni haydab solish o'rniga yillar davomida muzlab yotgan qalbimning shaytoniy olovda yonishiga ruxsat berdim. Assalomu alaykum. Qalbi dard va sirlarga to'la insonlar, hayotning shafqatsiz o'yinlariga guvoh bo'lishdan qo'rqmaydigan Hikoyachi Momo kanalining qadrdon kuzatuvchilari. Agar siz bizning ehtiros, xiyonat va ayanchli fojialarga to'la dunyomizga ilk bor qadam qo'yayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qulayroq joylashib oling. Chunki bugun men sizlarga o'z kuyoviga ko'ngil qo'ygan, o'zining oltin qafasda yolg'izlikdan jinniga aylangan va taqiqlangan muhabbatning quliga aylangan bir ayolning qonli iqrorini so'zlab beraman. Bu shunchaki hikoya emas. Bu tiriklayin do'zaxda yonayotgan qalbning nolasi. Mening ismim Shahnoza. Yoshim 42 da. Samarqandning sokin mahallasida, o'ziga to'q, hamma havas qiladigan oilaning bekasi edim. Turmush o'rtog'imdan juda erta, 25 yoshimda beva qolganman. Butun yoshligimni, ayollik baxtimni yagona qizim Malika uchun qurbon qildim. Uni o'qitdim. Hech kimdan kam qilmadim. Va nihoyat o'tgan yili uni o'zimizdek obro'li oilaning o'g'liga, Jasur ismli kelishgan 30 yoshli yirik me'mor yigitga uzatdim. Jasur shunday tarbiyali, shunday e'tiborli yigit ediki, men qizimning baxtini ko'rib Xudoga ming bora shukrlar qilardim. Dastlabki oylarda Jasur men uchun shunchaki hurmatli kuyov, o'z o'g'limdek bir inson edi. U uyimizga kelganda doim onajon deb qo'limga ko'ksini qo'yar. Mening har bir aytgan so'zimni qonun deb bilar edi. Ammo vaqt o'tishi bilan ich-ichimda qandaydir tushunarsiz, yovvoyi bir o'zgarish sodir bo'la boshladi. Yoki men o'zgardimmi? Men o'zim ham bilmayman. Men uning harakatlarida, uning baland bo'yi, keng yelkalarida faqatgina qizimning erini emas, balki yetuk, olovdek yonib turgan haqiqiy erkakni ko'ra boshladim. Uning tabassumi, uning ko'zlaridagi teranlik meni aqldan ozdirardi. Bir kuni yozning issiq kunlaridan birida hovlida ikkimiz yolg'iz qoldik. Malika dugonalarning to'yiga ketgan edi. Men bog'da gullarga suv quyayotgan edim. Jasur menga muzdek suv ko'tarib keldi. Onajon, charchab ketdingiz, ozgina dam oling deb stakanni uzatganida, uning qaynoq barmoqlari mening barmoqlarimga tegib ketdi. O'sha soniyada butun vujudimdan 1000 voltli tok urib o'tgandek bo'ldi. Men nafas ololmay qoldim. Stakanni olayotib ko'zlariga qaradim. U ham ko'zini olib qochmadi. Uning nigohida men qandaydir chuqur, dahshatli bir uchqunni ko'rdim. U ham asabiylashib qizarib ketgan edi. O'sha kundan boshlab bizning oramizdagi qaynona kuyov degan ko'rinmas va muqaddas parda sekin asta yirtila boshladi. Bizning nigohlarimiz tasodifan to'qnash kelganda, bu endi shunchaki qarash emas. Bu ochiq oydin yondiruvchi bir chaqmoq edi. Men bu hislardan telbavor qo'rqardim. Kechalari joynamoz ustida yig'lab, Xudoyim, o'zing insof ber. Bu qanday ifloslik? Bu qanday dahshat deb o'zimni qarg'ardim. Ammo insonning nafsi va yillar davomida och qolgan ayollik hissi iymondan ustun kelar ekan. Har safar Jasur biznikiga mehmonga kelganida men o'zimni yo'qotib qo'yardim. Men qizim uchun emas, aynan u uchun eng chiroyli ko'ylaklarimni kiyar, aynan u yaxshi ko'radigan taomlarni soatlab pishirar edim. Men unga yoqishni, uning ko'zlaridagi o'sha yovvoyi ehtirosni yana ko'rishni xohlardim. Va eng dahshatlisi, men unga yoqayotganimni, u ham meni istayotganini butun vujudim bilan his qilardim. Kuzning yomg'irli kunlaridan birida qizim Malika ishxonasi bilan 3 kunga Buxoroga malaka oshirish kursiga ketadigan bo'ldi. U ketishidan oldin Jasurga telefon qilib, dadasi,
Onam yolg'iz zerikmasinlar. Ishdan keyin yonlariga o'tib xabar olib turing deb tayinladi. Qizim, o'z baxtini, o'z oilasini o'z qo'llari bilan yondirayotganini u bechora qayerdan ham bilsin. Malika ketgach, uyimizga g'alati, asablarni tarang qiluvchi bir sukunat cho'kdi. Men vahima va tushunarsiz hayajon ichida edim. Jasur bilan yolg'iz qolish bu yonib turgan gulxanga o'zimni otish bilan barobar edi. O'sha kuni kechqurun yomg'ir shivalab yog'ib turgan bir paytda u keldi. Biz yashash xonasida kamin yonida choy ichib o'tirdik. Ikkalamiz ham lom-mim demasdik. Sukunat shu qadar og'ir ediki, yuragimning dukkillashi butun xonaga eshitilayotgandek tuyulardi. Biz televizorga qarab o'tirarmiz lekin ikkimizning ham xayolimiz faqat bir-birimizda edi. Nihoyat u choynagini stolga qattiq qo'yib jimlikni buzdi. Men ortiq chiday olmayman, dedi u xirillagan, qaltiragan ovoz bilan. Sizni har ko'rganimda mening ichimda nimalar bo'layotganini bilasizmi? Mening qonim muzlab qoldi. Jasur, bunday gaplarni qo'ying. Men sizning onangiz o'rnidaman, dedim zo'rg'a ovozim chiqib. Lekin u o'rnidan sapchib turdi. O'zingizni aldamang. Siz ham menga xuddi men kabi qarayapsiz. Sizning ko'zlaringiz, sizning harakatingiz hamma narsani aytib turibdi. U menga yaqinlashdi. Men o'rnimdan turib orqaga tisarildim. Devorga taqalib qoldim. Bu gunoh. Jasur, Malika bilsa bizni o'ldiradi, deb pichirladim yig'lamsirab. Hech kim bilmaydi. Bu faqat siz va mening sirim bo'ladi. Shahnoza. U ilk bor meni ismim bilan chaqirdi. Onajon emas, aynan Shahnoza. Uning bu so'zi mening mudrab yotgan ayolligimni, vujudimdagi barcha to'siqlarni yulib tashladi. U ikki qo'lini belimga qo'yib, meni o'zining qaynoq ko'kragiga tortdi. Men qarshilik qilmadim. Qarshilik qilishga na madorim, na xohishim bor edi. Uning yomg'ir isli, ehtirosli nafasi yuzimni kuydirardi. U egilib, lablarimni yovvoyilarcha o'pdi. Bu bo'lsa, mening 17 yillik muzlagan, beva qolgan vujudimni bir soniyada eritib yubordi. Bu oddiy bo'sa emas. Bu yillab yig'ilgan sog'inch, ochlik va telbavor olovning portlashi edi. Men uning quchog'ida butunlay erib ketdim. Qo'llarim beixtiyor uning qalin sochlariga chirmashdi. Men uni o'zimga yanada qattiqroq tortdim. U meni dast ko'tarib oldi. Men uning qo'llarida xuddi yosh qizchalardek yengil edim. U meni qizimning xonasiga emas, aynan mening yolg'iz, sovuq tunlarim o'tgan o'zimning yotog'imga olib kirdi. O'sha on mening yolg'iz yotog'im o'zining o'lik sukunatidan uyg'ongan edi. U meni karavotga yotqizdi. Uning ko'zlarida shunday kuchli shahvat, shunday yondiruvchi ehtiros bor ediki, men bu nigoh oldida butunlay taslim bo'ldim. Siz shunday go'zalsizki, men sizni birinchi ko'rgan kunimdan beri shu onni orzu qilaman, deb hansirardi u. Uning qaynoq barmoqlari, uning yosh, kuchga to'la vujudi mening tanamning har bir hujayrasini kuydirib o'tardi. U mening 42 yoshli unutilgan ayolligimni qaytarib berdi. Uning issiq lablari bo'ynimni, yelkalarimni, go'yoki hech qachon kashf etilmagan xazinani o'rgangandek silardi. Men aqldan ozayozgandim. Yillar davomida yashiringan otash endi vulqondek otilib chiqqan edi. Uning har bir teginishidan men ingrab yuborardim. Shahnoza, mening malikam, derdi u tinmay. Biz o'sha tun bu dunyodagi barcha muqaddas tushunchalarni, insoniylik chegaralarini qonimizga qorib yondirib yubordik. Men uning yoshlik kuchi oldida, uning tinimsiz, olovli harakatlari ostida go'yoki jannat va do'zaxning o'rtasida uchib yurgandek edim. Biz ikki qon qarindosh emas, balki bir-biriga yillab zor bo'lgan ikki telba oshiq edik. O'sha tunda biz umuman uxlamadik. Uning kuchi, uning ehtirosi meni hayratga solardi. Men unga o'zimni butunlay, zarracha qarshiliksiz bag'ishlagan edim. Ertalab derazadan tushgan sovuq quyosh nurlari ko'zimni qamashtirganda
U mening yonimda meni qattiq quchoqlab uxlab yotardi. Men uning yuziga qarab, kechasi his qilgan barcha lazzatimning o'rnini dahshatli bir qo'rquv, jirkanch bir vijdon azobi egallaganini his qildim. Xudoyim, men nima qilib qo'ydim? Men o'z jigarbandimga, o'z qizimga xiyonat qildim. Uning eri bilan, o'z yotog'imda. Bu qanday tubanlik? Men dahshatdan yig'lab yubordim. U uyg'onib meni yupatmoqchi bo'ldi, lekin men uni itarib tashladim. Ammo eng yomoni hali oldinda edi. 3 kundan so'ng Malika safardan qaytdi. U quvonch bilan uyga kirib, hech narsadan bexabar o'z erini quchoqladi. Sizni shunday sog'indim, dadasi, deb uni o'pdi. Keyin menga qarab, onajon, zerikmadingizmi? Jasur akam xabar olib turdilarmi, deb kulib so'radi. O'sha on mening yuragim qafasdan uzilib, ming bo'lakka bo'linib ketgandek bo'ldi. Men qizimning ko'zlariga qarab turib, o'zimni o'sha yerda osib o'ldirishni xohladim. Ammo shayton shunday hiylagarki, o'sha kundan keyin men va Jasurning mudhish, yashirin hayotimiz boshlandi. Kunduzlari biz bir-biriga masofa saqlaydigan hurmatli qaynona va kuyov. Kechalari yoki Malika yo'qligida esa iblisning o'yinchog'iga aylangan ikki telba jazman edik. Biz imkon topildi deguncha o'sha gunohkor otashga o'zimizni otardik. Bu shu qadar dahshatli, shu qadar uyatli. Ammo qonimni qizdiruvchi lazzatli ediki, men bu girdobdan qochib qutula olmasdim. Men har kuni qizimning kulib turgan ko'zlariga qaraganimda vijdonimdan qon sizadi. Men uni baxtsiz qilayotganimni, agar u buni bilsa, o'z joniga qasd qilishini bilaman. Ammo men to'xtay olmayman. Bu iflos va qonli muhabbat meni ham tiriklayin kuydirmoqda, ham yillar davomida o'lik bo'lgan qalbimni yashatmoqda. Men o'z kuyovimga, qizimning eriga jinnilarcha o'rganib qoldim. Va bu sir, bu qonli sir meni va butun oilamni bir kun kelib dahshatli o'limga olib borishini bilib, mudhish qo'rquv ichida yashayapman. Siz nima deysiz? Meni la'natlaysizmi? Ha, men dunyodagi eng yomon onaman. Lekin o'z hissiyotlari oldida ojiz qolgan ayolman. Iltimos, izohlarda o'zingizning qattiq gaplaringizni bo'lsa ham yozib qoldiring. Balki sizning nafratingiz meni bu iflos botqoqdan tortib olar. Hikoyachi Momo kanaliga obuna bo'ling. Xayr.